Sehrdan saqlanish uchun aytiladigan zikrni o'rganamiz. Hozir aytib ham o'tdim suhbatni orasida. Bismillahillazi, Bismillahillazi, Bismillahillazi la yazurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yazurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Payg'ambarimiz alayhissalom kim ushbu zikrni ertalab 3 marta, kech kirganda, ya'ni asrda ekanmi, shomda ekanmi, o'sha vazifalarimizni qilamiz-ku, o'sha vazifalarimizga qo'shib 3 marta aytsa, to'satdan keladigan balodan omonda qoladi.